Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Sizni men oldimga nima olib keldi? O'zingiz haqingizda biroz tanishtirib o'tasiz va qanday savol bilan kelganingizni gapirib berasiz va sizga imkon qadar yo'nalish berishga harakat qilaman. Xo'p. Mening ismim Gulmira, familiyam Moldoshevova. Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahridan keldim. Ko'proq muloqotdan insonlarda bo'lan. O'shani qiynalaman. Yaşınız neçədə? 18-də. Neçə farzandsız uyda? Uyda 3-də. Ortancısım, opam və kiçikən ukam var. Yaxşı. Faqat muloqotga kelgəndə o'sha nima tutulib qolasizmi yoki uyalasizmi, qo'rqasizmi, nima holat kuzatiladi? To o'sha inson menga birinchi gap nima qilmagancha men unga nima qilmayman. Gaplashmayman yo bo'lmasa saqlab qolaman. O mayla kursdoshim bo'lsin, ustozim bo'lsin, boshqa narsa bo'lsin. O'zimga yaqin olgan paytlarim bor o'sha yerda. Uyimdagilar ham ko'proq mana shu narsadan. Bor do'stim tug'ilgan kuni bo'ldi, nima esa ularga bormaysan? Ular uyga dugonalarni olib kelishadi-ku, ovqatlanishga birga qilishga. Sen nimaga olib kelmaysan? Nimaga soningda yoningda yurishmaydi? Bor, tur, chiq, ketgan qaragin. Ortimda bo'lish kerak edi o'sha narsa. Lekin menga qalsa kerak emas. Bu sizga xalaqit beradimi? Bu. Nimada sizga xalaqit beradi? Tabiatingiz shunaqa bo'lishi mumkin. Bu sizni o'zingiz tabiatingiz o'ziga yoqmaydimi? Yo'q, o'zimga yoqadi, lekin ota-onamga unchalik emas. Endi ota-onangiz kim? Dadangiz shunaqami, onangizmi? Ko'proq oyim bilan opam. Ya'ni ayollar shunaqa uyda. Va sizni o'zgartirishmoqchi. Mani o'zgartirishga va ularni aytgan chizig'i bo'yicha men yurishimni xohlashadi. Lekin men o'zimni boshqa olaman. Men ular chizig'i bo'yicha yurmasam ham, lekin men o'zimni hayotim yaxshi, lekin ular meni ko'zim bilan, meni dunyom bilan qarashmayapti. Meni olamimga. Menga o'shanaqa. Siz tushuntirishga harakat qilasiz. Men tushuntirishga harakat qilaman va ularga kurashaman, lekin foydasi yo'q. Demak, bu narsa o'zingizga ham qayerdadir yoqmaydi-da? Yoqadi. Hamma joyda. Do'stlaringiz ichida o'sha aytdingizki, maktabga o'qishga borganimda o'qituvchimi boshqami o'zi gapirish kerak. Bu narsa sizga yoqadimi o'zingizga? Yo, baribir bunda va o'zim gapirishim kerak, menga kerak, ko'p bir xil vaqtlari sizga kerak bo'ladi, ular gapirmasligi mumkin. Shunaqa vaziyatlarda bu o'zingizni mana shu odatingiz yoqmaydimi? Yo, yoqmaydi. Shu paytlari ichim yutib turamanda boshlaydim, o'zim qadam boshlayman. Bor, ya'ni gapira olasiz. Gapira olaman ayrim vaqtda. Lekin o'zingizga kerak bo'lsa gapirasiz. Faqat kerak bo'lgan paytda o'sha narsani men olishim kerakmi? Menga foydasi tegyaptimi? Menga hayotimda yo'q bo'lmasa bitta bir kunimda boshqacha o'zgarishlarni olib kelyaptimi? Men o'sha narsani olishga harakat qilaman. Sababi menga bu motivatsiya berishi mumkin. Yo'q bo'lmasa boshqacha bitta hayotda bo'lgan voqeasidan turtki berib qo'yishi mumkin. O'sha paytda olishga harakat qilaman, lekin yo'q deyman, mani hayotim unga o'xshamagan-ku, men boshqacha-ku. Uni hayoti boshqa, mani hayotim boshqa. Nima kerak bor deb zarar qilaman. Hozir muammo nimada? Hozir muammo ko'proq baribir o'sha o'rtoqlarim, sinfdoshlarim. Nima muammo bor? Ularni fikrichiman, ular bilan birga bo'lmayman, birga yurmayman. O'zimga ko'p olaman. Gapirishim mumkin. Ya'ni olaman degan xafa bo'lib qolasiz. Ularni mana hazil, uncha ko'p hazil qilmayman. Ularni hazilini nima seriozini tushunib, ular bilan xafa bo'lib gaplashmay yuraman. Demak, sizda hozir shu muammo bor. Muammo bormi? Demak, sizga bo'y haligi o'zingizni tabiatingiz yoqmas ekanda. Yoqadi, yoqadi deyapsiz-ku. Agar yoqqanda u muammo deb qaramasdingiz. Tushuntira oldimmi? Ha. Qarang, agar bu menga yoqyapti deysizki, o'zimga yoqadi, meni o'zimda olamim bor. Bo'ldi, kerak joyda olaman, kerak emas joyda. Ya'ni bu meni qoniqtiradi dedingizda? Ha. Keyin muammo nimada desa, muammo o'shanda deyapsiz. Agar u sizga qoniqtirganda siz unga muammo deb qaramagan bo'lardingiz. Tushunarli? Sizga muammomi? Demak, sizni o'zingizda nimadir o'zingizda yoqmaydi degani. Biz muammo qachon muammo deb qabul qilamiz? Men hayotimda bo'layotgan voqea, istayotgan narsalarim bo'lmayaptimi? Yoqmayaptimi? O'sha paytda. Muammo deymiz biz. Siz aytasiz, men qarab turibman, muammo yo'q-ku deb o'ylashim mumkin. Bu meni qarashim. Lekin sizda u muammomi? Demak, o'zingizda qaysidir jihatingiz o'zingizga yoqmayapti, qila olmayapman deyapsiz. Men epla olmayapman. Qayerdadir o'zingizni ayblayapsiz. Nima qilib ketolmayman? Nima ular ham men haqimda yomon fikrga boryapti? Ha.
Agar u sizga siz aytgandek yoqqanda, ularning fikri sizni qiziqtirmasdi ham. U ularning fikrida o'tib ketardingiz. Asosiysi menga yoqyapti-ku derdingiz. Demak, bu narsa o'zingizga ham yoqmayapti. Mana endi negiziga o'tamiz-da, sizga yoqmayotgan barcha narsalarni odamlar ko'rsatib beradi. Ha. Aytib beradi, kerak bo'y. Ha, onangiz ko'rsatadi buni. O'ziga yoqmayapti deganmi? Menga muammo bu, muammo yoqmayapti bilan shunaqa qilish deyapsizmi? Onangiz aytibdi. Sana muammoing bor, sen qo'shilishing kerak, sen borishing kerak. Sizni ichkingizdagi ovozni aks etib beradi. Tushundingizmi? Demak, siz aytgan darajada bu yoq, yo o'zingizga yoqmayapti. Siz bu qoniqtirmayapti bu odatingizni. Xohlamayapman borishni ham. Keling hozir bu narsani ko'ramiz-da. Siz aytayotgan narsani nima deb tushunishimiz mumkin? Qarang. Demak, bu o'zingizning tabiatingiz o'ziga yoqmas ekan. Ya'ni bu tabiat emas ekan. Demak, o'zgartira olar ekansiz. Siz buni aytdingiz-ku, hali xohlasam borib o'zgartiraman dedingiz. Uyalasizmi? Yoki kibrlanyapsizmi? Ikkinchisi. Kibrlanyapman. Ya'ni sizni gordi deyishadimi hamma? Ha? Yomon kibr balanda shu, o'zini hech qachon shunaqa deyishadimi? Kibrimiz bormi? Bizni yaxshilikka olib bormaydi-da u joyda. U bo'lsin psixologiya, bu bo'lsin dinimizda, umuman tabiat qonunida kibrlanish men hammadan zo'rman deyish ekan. O'zimiz unaqa deb bilmaymiz. Ana deb qo'yamiz, lekin men nimani o'zimga yoqib olyapman? Men hammadan zo'rman degan narsani yoqib olyapman, o'zimga qo'yib olyapman. Mendan aqllisi yo'q. Men hamma narsani bilaman. Bilaman. Lekin o'sha narsani o'zimiz sezmayapmiz. Ha, atrofimizdagilar atrof ko'rsatib beryapti. Tushundingizmi? Sizga biroq kibrlisan dedim. Siz buni xafa bo'ldingizmi bundan? Men kibrli emasman. Qachon men kibr? Men unaqa emasman dedingizmi? Demak, siz shunaqasiz. Tan olgisi kelmayapti. U aytyapti, siz ichingiz aks etyapti. Demak, ko'rib chiqishim kerak. To'g'ri, hali shunaqa beshib kelgansiz, yashab kelgansiz, o'zingiz birinchi qadam bosmagansiz-da. Endi hozir sizga chiqib yugurib borib, o'zingiz birinchi qadam bosishingizni, voy qila olmayman deysiz mi? Yo'q, men menga to'g'ri kelmaydi, men qilib ko'rmaganman deysiz-da. Sizga maslahatim bir marta qilib ko'ring, o'zingiz maza qilasiz. Maza qilasiz, o'sha sizda hozir barier beryapti sizga. Kirishib keta olmaslik, mana devolda bir sinfdoshlaringiz bir qatorda devor bor, bitta o'zingiz bo'lyapsiz. Bu sizga yoqmayapti. O'sha devorni olib tashlash uchun bir marta o'shinga kirishingiz kerak. O'sha kibringizni bir marta o'zingiz ustidan bosishingiz kerak. Kimdir bosib turish, sindirib turish kerak emas buning uchun. Ana jazolab turib, onangiz bos, kibringni sindir yoki opangiz sindir. Unaqa qilma, deyish shart emas. O'zingiz bir marta qilib ko'ring, buni mazasini bilib qolasiz. Ey, zo'r ekan. Men odamlar ichiga kirgan paytim, ya'ni mana shunaqa o'zimni sindirib ko'rgan paytim ahamiyat bering, qanaqa maza qilasiz. Nimadir o'rganasiz, maza qilasiz, gaplashasiz, suhbat hali o'rtadagi siz ichingizda bir kamochik bor-ku, uni xalaqit berayotgan narsa yo'qligini his qilsangiz, bu shunaqa zo'r narsa. Lekin bunaqa emas-chi, qachongacha? Masalan, bitta qadam qo'ydingiz, bitta qadam qo'ydingiz. O'sha inson qadam qo'yishingizga arziydimi degan narsa bo'ladi. Nimaga siz birov arzishi uchun va arzimasligi uchun qilishingiz kerak nimadirni? Masalan, mana qani. Ko'proq kursdoshlar bilan qatnashinglar bo'ladigan vaqt. Sababi ularni ko'p ko'ramiz. Har kuni institutga boraman, o'qiyman, har kuni ko'raman. Ishlarda ham, o'sha sahna bo'ladigan jarayonda ham, teatrga olib chiqadigan jarayonda ham. Men gapirgan paytlari ular boshqacha aytadi. Bular menga kerak emas. Men nima qilaman ularga gapirib? Menga boshqacha aytibdi, men buni qiladigan odam bilan gaplashib menga nima foyda? Yo'q bo'lmasa o'sha inson bilan doim birga yurish menga kerak emas. Vaqtida o'sha narsani eh dedimmi, ikkinchi marta qaytarmaslikka harakat qilaman. O'shaning uchun men o'rtada vino qo'yaman. Kerak emas menga shunaqa qoldi. To'g'ri, men sizga beta sal boshqa joyga qarash kerak. Sizga aytmayapman, odamlar bilan muloqotni yaxshilab, sen bilan birga harakat yur deb. Sizda qanaqadir barier qo'yishingiz, bu o'zingizga barier qo'yishingiz. Va hamma siz aytgandek 3 ta 4 ta sinf kursdoshi shunaqa bo'lib qolgan, butun dunyo shunaqa bo'ladi degan emas-da? Yo, men aytvoma har kimga ham o'shunaqa jarayon qilavermasligim kerak. Baribir bu narsa bo'ladi degan narsa. Nima qilmasligingiz kerak? Masalan, qani. O'zimga aytvoman-ku. Ularni ishona boshladim, men ham qilaman. Men gaplash muloqotni boshlayman. O'zimdagi narsani olib tashlayman. Ular muloqot qilishi menga ham yoqadi.
mani gapirishim, ularning yonida bo'lishim ularga ham yoqadi. Ba'zi paytlarda esa boshqacha umuman teskari bo'lib qoladi. O'sha paytda masofa saqlashga to'g'ri kelib qoladi. Yaxshi, bu yomon narsa emas, ya'ni sizga zarar yetkazayotgan joydan o'zingizni asraysiz. Ha. Lekin agar bunga muammo deb qarayotgan bo'lsangiz, demak o'zingizda qanaqadir nimadir bor. Oila a'zolaringiz bilan uyda qanaqa muloqotingiz, mana shu jarayonlarga duch kelasizmi? Yo'q. Faqat ko'chada. Uyda kim bilan yaqinroqsiz? Opam bilan. Onangiz bilan? Ikkinchi. Nima ikkinchi? Sababi jonchalik darajada oyimga aytolmayman hamma narsani. Tushunmaydilarmi? Tushunmaydilarmas. Baribir opam yaqin. Doim yonimda yurgan, sirdosh bo'lgan opajon. Keyin o'shalarga yetkazaman. Sababi bilaman-da, ko'proq xato qilib qo'yishdan o'shalardan maqsad nima olaman? Maslahat olaman. Keyinga aytadilar, shunaqa shunaqa desang. Masalan, boradigan joyim bo'lsa, so'raydigan joyim bo'lsa aytadilar. Qo'y buni aytmay qo'yaqolgan, xafa bo'lib qolishi mumkin. Ranjitib olasan. Undan ko'ra mana bu gapingni ayt, mana shunaqani ayt. Prostitak oyim, opam menga oyimdan ko'ra ko'proq maslahat beradilar. Oyingiz qanaqa maslahat beradi? O'shalarmi ko'p? Urushmaydilar, doim ishda bo'ladilar. Ha, vaqt ajrata olmaydilar. Vaqt ajrata olmaydilar. Tarbiya maslahati bo'yicha, lekin yaxshi ishlaydilar. Bo'ladimi, bo'ladi. Yo'qmi, yo'q. Oyimni bitta xarakteri yo'qotdilarki, erkak odamda qanaqa xarakter bo'lsa, mana oyimda ham shunaqa xarakter. Sizga o'sha erkaklik yoqadi. Ha. Lekin siz erkak emassiz. Oyingiz ham erkak emas. Sizga yoqishi mumkin, lekin biz hayotimizda, ya'ni bu xalaqit beradi. Hali aytganingizda xalaqit beradi. Siz qiz bolasizda kirishib keta olmaysiz o'rtoqlaringiz bilan. Go'rdi bo'lib turasiz, erkakdek o'zingiz tutasiz, olib turasiz o'zingizni. O'g'il bola o'rtoqlaringiz ko'pmi? Unchalik emas. Qiz bola o'rtoqlaringiz ko'pmi? Ha. O'rtog'ingiz ko'pmi o'zi? Shunaqa bo'lsa. Otangiz bormi? Otangiz borlami? Otajonim bor. Qanaqa onangiz bilan munosabatlari? Yaxshi. Ko'proq ota-onamni emas, aksincha ularni oyi bilan dadalari qo'lida erkak to'y bo'lgandan keyin shunaqa razinsa bor ularni orasida. Siz buvingiz dadangiz bilan o'sgansiz. O'shaning uchun ko'proq erkakroq bo'lganman. Oyimga nima bo'lsa aytishga emas, ko'proq ularga intilardim. O'shalar uchun ko'proq xafa bo'lganlar. Sababi yoshlikdan beri ularni qo'lida katta bo'lgandan keyin ularni nimalarni bilib olgandan keyin menga degan munosabatini, yaxshi ko'rishini, nima desam ham olverishini, doim mana deb yashashini bilib olganman-da. Ha, siz uchun yashasa sizga yoqadi. Davomini. Va boshqalar ham sizga siz, siz xohlagandek bo'lish kerak. Javonchalik emas. Sababi men ko'proq o'shalar bilan birga bo'lish xohlamaymanmi? Ular ham shunaqa bo'lishi kerak. Shunday talabingiz bor-da odamlarga. Atamay odamlar sizni talabingizni bajarib berish kerak. Odamlarga emas, mana yaqinimdagidek. Oyim, dve mana yaqinimda. Sababi farzand uchun yuguradi o'tovni ko'proq. O'shancha. Boshqalar unaqa emas. Sizga yana aytayapman, oilada umuman nima yoqmaydi? Ota-onamni menga bo'lgan xarakteri va mani ishlarimga aralashishi. Mana, endi keldik. Hammasi yaxshidan sekingina haqiqatga o'tishni boshladik. Biz teatrda emasmiz, siz rol o'ynamayapsiz. Ha, haqiqatga tik qaraymiz. Bizga nima deydi, hozir hech qanaqa ssenariy yozib qo'limizga berilmagan. Biz sizni hayotingizni ko'rib chiqyapmiz. Nima yoqmaydi sizga? Nima qilish yoqmaydi otangizni? Muomalasi. Nima muomalasi yoqmaydi? Kimni ko'proq muomalasi sizga yoqmaydi? Ko'proq oyim. Sababi ham ular menga to'g'ri begona bo'lib qolganlar. Ota-onangiz. Begonalar. Necha yoshgacha? 9 yoshgacha. Keyin ota-onangizga qaytgansiz. Qaytganman, lekin qaytishni xohlamaganman. Hozir ham xohlamaysiz ular bilan yashashni. Xohlayman. Lekin kelisha olmaysiz. Kelisha olmayman ko'proq bu vaziyatda. Yaxshi ko'raman. Bu yerda bor oya degan. Mehr bor, unchalik darajada tashkiliy darajada emas. Yaxshi ko'raman, lekin avvalgidek emas. 9 yoshdagi ular bilan
qanaqa yashaganmasam ota-onam bilan unaqa yashamayman. Siz 9 yoshami emassiz da hozir? Ha. Siz 18 yoshsiz. Unaqa xohlasangiz ham yasha olmaysiz. Endi hozir o'sha buvingiz, dadangiz uyga borsangiz ham unaqa yasha olmaysiz. Ha. Chunki siz katta odamsiz. Va siz ota-onangizni qaysidir jihatlarini va qandaydir sizga bo'lgan munosabatini qabul qilmaslik va qoralashga umuman haqqingiz yo'q. Umuman. Ular sizga nima deydi, moslashmaydi. Siz ularga moslashishingiz kerak. Dunyo sizga moslashmaydi. Siz dunyoga moslashishingiz kerak. Siz xohlayapsizki ular siz xohlagandek doda, buvimdagi bo'lishni xohlayman. Buvim bilan dodamdagi menga bera olmayapti ular. Siz ularni moslashtirmoqchisiz. Mana shu moma, o'sha uyda onangizga nisbatan qarshiligingiz bormi? Butun dunyoga nisbatan qarshiligingiz bo'ladi. Meniki bo'lish kerak degan narsa bor. Sizniki bo'lmaydi. Sabab. Nimaga hamma sizga moslashish kerak? O'zi tug'gan bolasiga o'zi moslashsinmi? Uni tarbiya qilishga, unga o'zini fikrini bildirishga, o'zining dunyo qarashini bildirishga ota-onangizning haqqi bor. Sizdan so'rab qilmaydi-yu ota-onangiz. Ma'lumki shunaqa desam, xohlasang shunday qilamiz demaydi-ku. Boshqalarni ham shunday qaraysiz. Ya'ni o'sha quruqdagi odamlar, qurstoshlarim, men xohlagandek bo'lmayapti, men ular bilan gaplashmayman. Bo'ldi, bariyer qo'yib qo'yaman. Aytdingiz-ku qani boshida. Men xohlagandek bo'lish kerak. Unaqa bo'lmaydi. Sizdan hech kim so'rab o'tirmaydi uni. Berilaveradi tepadan. Lekin oyim aytadilar-ku, masalan, hayotingni unaqa qilmagin. Hayot kasb tanlash bilan qisqaroq bo'ladi-ku. Aytadi, mana shu kasb tanlagin, ertaga sen mana shunday darajaga olib chiqadi. Endi u boshqa masala. Kasb tanlashga kelganda, o'zingiz albatta bu sizni yaxshi ko'rgan kasbingiz bo'lishi kerak va siz agar o'sha yaxshi ko'rgan kasbingizga o'zingiz aniq ichkingizda irodangiz kuchli yaxshi ko'rsangiz, haqiqatan shu kasbingizga sodiq yaxshi ko'rsangiz, ota-onangiz ham hech kimdan tashqi dunyodan sizga bunga qarshilik ko'rsata olmaydi. Siz o'zingiz bilmaysiz undan yaxshi pul kelish kelmasligini hali. Shuning uchun onangiz buni sizga bildirib turadi. Hali aytdim-ku, ichingizdagi narsani ko'rsatib turadi. Nega harakat qilsa topishga bo'ladi? Nimani harakat qilsa topishga? Masalan, oyim ko'proq yaxshi ko'radigan narsasi bu. Dispetcherlar o'shanaqa narsa formada yurishi ko'proq. Qarang, lekin siz tanlayotgan kasbga o'zingiz aniq ishonasizmi? Shu sizlikligiga, o'shandan pul kelishiga, shuni mazza qilib ishlashingizga siz aniq nuqtangiz qo'yilganmi? Qo'yilgan. Agar aniq siz aytgandek sevgi bilan qo'yilganda, sizning onangiz sizni dispetcher bo'lishingizni xohlamasdi. Lekin men aniq qo'yganman, lekin u darajada yaxshi ko'rish mulaga yetkazib bera olmayapman. Demak, kimda ekan ularning xatosi emas-ku, siz uni yetkazib bera olmayotganingiz. Siz mehr bermaysiz ota-onangizga, mehr kutyapsiz. Mana onam yaxshi ko'rmaydi buvimdaki. Dadam buvamdaki yaxshi ko'rmaydi. To'g'rimi? A siz xuddi o'zingizni o'zingizga qanaqa o'sha buvingiz bilan dodangizga qanaqa mehr bergan bo'lsangiz, xuddi shunaqani berib ko'rdingizmi hali ota-onangizga? Hali o'zingiz hech narsa bermagansiz. Lekin ular meni yaxshi ko'rish kerak. Ular men xohlaganimni aytish kerak deyapsiz. Turib olgansiz. Boshqalar ham menga foyda bo'lsagina kerak, foyda bo'lmasa kerak emas. Tushib ketsin. Xohlamayman. Javonchalik darajada emas lekin. Endi qaysi darajadaligini siz menga buni muammo qilib ko'tarib kelgansiz. Demak, shu darajada ekanda. Muammo qilib ekranga chiqish darajasiga keldimi? Demak, sizni bu qiynayapti. Va buni yechimini topishimiz kerak. Agar u yengilgina bo'lganda bu muammo bilan kelmasdingiz-ku. Siz aytgandek. Siz beringchi. Faqat talab qilyapsiz, faqat talab qilyapsiz. Siz yaxshi ko'raman deysizmi oyisiga yo'qmi? Deya olasizmi? Aytaman. Qancha? Qanchada bitta aytasiz? Tug'ilgan kun bayramlardami? Qanchada bitta aytasiz? Otangiz bilan onangizga, sizni yaxshi ko'raman. Men dunyoga keltirganlaringiz uchun rahmat. Yaxshiyam sizlar borsizlar. O'xshagan viloyatga o'xshagan ketamiz, qaytadigan paytlar. Xo'p, qanchada bitta bir oydek? Bo'lami 2 oyda bittami, 3 oyda bitta bo'ladimi? 2 oyda 3-4 marta. Bo'ldi, sizga ham 2 oyda 3-4 marta sizni yaxshi ko'rib qo'yadi ota-onangiz.
Ne mana beretken bo'lsin, o'shani olasiz. Keyin bu narsa sizga yoqmaydi. Mani yetarli darajada yaxshi ko'rishmaydi deysiz. To'g'rimi? Yetmaydi-ku sizga, bo'ladimi 2 oyda 3-4 marta? Yetmaydi. Yetmaydi. Har kun xolisa yaxshi ko'rsin sizni. Juda ham. Siz ham har kun aytishingiz kerak. Shu inson o'sha o'rtalaringiz ichida ham sevgi bilan qarang, sizga sevgi berishadi. O qiz, o'g'li bola, uni ahamiyati yo'q. Sevgi faqat o'g'il bolaga nisbatan bo'lmaydi. Mehr bilan qarang. O'sha mehr sizga 2 barobar. Mehrning qonuni shunda. Sen bitta bersang, tepadan senga 2 barobar qaytadi. Yomonlik ham xuddi shunday. Yomonlik bitta qilsang, 2 barobar yomonlik qaytadi. Bilaman aka. Oshig'i bilan, 2 barobari bilan. Sevgi ham xuddi shunday. Uni qonuni shunaqa. Siz bitta beringchi, sizga 2 barobar qaytadi. Lekin siz bermay turib bir nimani so'rashingiz, buni to'g'ri. Berilmaydi u. Qarz qanaqa pul bermasang beriladi, magazinga borsang non. Demak, hozir men berilmay turib talab qilaman. Ha? O'zim hech narsaga harakat qilmayman. Men shundayman, men shunaqaman. Lekin mag'alima ular meni yaxshi ko'rishini, ular meni tushunishini, o'rtalarim ham shu men kerak bo'lgan paytim kerak bo'lishini men xohlayapman. Lekin men ularga hech narsa bermayman. Yo'q, kerak emas. Nima beraman men? Nima kerak bor berishimni? Faqat meni ishim tushgan paytda o'zim so'rab olaveraman. Lekin ularni tushgan payt yo'q deb olchi, nima emas senga berishim yo'q, kerak emas, maralashmayman, gaplashmay turaman, kamroq gaplashaman, qo'shilmay turaman. Demak, bu man. Sizga barcha yoqadigan ham, yoqmaydigan ham vaziyatlar bu sizsiz. Shart emas, faqat yoqmaydigan vaziyat. Endi biz yoqmaydigan vaziyatda savol beramiz-da o'zi aslida. Yoqayotganini o'zimiz bilamiz, yoqib olaveradi u. Yoqayotgani ham, yoqmaydigan vaziyatdan bu menman. Dünyanı bas qiling tarbiyalashni. Dünyanı tinch qo'yingda, tarbiyaga o'zingizga o'ting deyiladi. O'zimni o'zgartiraman. Men xohlayotgan narsalarni berishni boshlasam, u 2 barobar bo'lib kelaveradi. Magazinga borsangiz, biror nima yaxshi ko'rsangiz, pulini bermasangiz, iltimos, bering, siz bermaysiz-ku, demaysiz ham-da, unaqa yana magazinga. Bilasiz, uni qonuni bor. Pulini to'lasang, qonuni buzmaysiz-ku qonunni. Yana beradi sizga. Siz xohlagan narsani. Yani siz xohlagan, siz yaxshi ko'rgan bir chiroyli kiyimni ko'rib qolsiz, shunaqa hojiz kelyapti, borib, roza olgim kelyapti, lekin pul bermasam, maylimi, demaysiz-ku? U narsa sizga bermaydi. Agar unga harakat qilsangiz, ha, pulni olib borsangiz, mana pul, beringiz, siz mazza qilib olasiz, kiyib olasiz, yana maqtanib ham qo'yasiz, mazza qildim, rosa chiroyli turibdi, o'zimga deysiz. Shuxuti shunday. Siz xohlayotgan narsaga pul berdingiz-ku. Siz odamlarga xohlayotgan narsani bering. Shunga yarashan shuni olasiz. Ya'ni olayotgan narsalaringiz o'zingiz berayotgan narsaga yarasha bo'lishi kerak. Hozirgi vaziyatingiz ham shunaqada. Nima olayotgan bo'lsangiz, o'zingiz shunchagina beryapsiz-da, undan ham kam beryapsiz. Nima bo'lsang, bu pul deysizmi, munosabatlar deysizmi, sevgi deysizmi, mehr va oqibat deysizmi, bu o'g'il bolalarga nisbatan ham xuddi shunaqa. Ana kelishmovchilik bo'lib tursa, agar bo'ladi-ku, xarjlar, ya'ni sizni orqangizdan xushomad qilganlar. Xuddi shunday. Yoqmay qoladi-ku bu tarafni. Nima yoqmayapti bu deysiz? Bo'ladimi? Nimaga o'zini ko'p olyapti? Qayerga suyanyapti? Ha, mana qarang. Nimaga o'zini ko'p olyapti? Nima men o'zimni ko'p olyapman? Savol o'zingizga-da. Nimasiga ishonyapsiz? Nimamga ishonyapman men de. Chindiz-a? Chinda. Ya'ni o'sha ichingiz o'ylagan o'sha odamga nisbatan qanaqa fikringiz bo'lsa, o'zingizga xuddi shuna savol bering. Nima o'zini olyapsan, nima o'zingni olyapsan deng o'zingizga. Nimasiga ishonyapsiz? Nima men ishonyapman men? Shuna chirib qoladi balans. Deb ko'zingiz ochilib qoladi. Demak, men hozir tushunyapman-da. Agar men o'zim ichimdan u yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, mayli oramizda bir nima bo'lsin, urushgan, janjal qilganlik, ular hammasini o'chirib tashlab yangitdan salom alaykum qilib men qadam bosishim kerak. Lekin u inson yana atfet qaytarmasa, men ham yana. Shunaqami? Yo'q, qarang. Bu endi umuman boshqa vaziyatda. Agar siz kimdir bilan tortishib qolgan bo'lsangiz, vaziyatda, mana shu vaziyatni qanday ko'rib chiqamiz? Ko'rib chiqishni hozir o'rgataman. Qanday masalan, siz men boraversam bir xil paytlar borgunki, men xafa bo'lib qolasiz-ku. Yo'q, men xafaman. Meni xafa qildi-ku deysiz-a? Qanaqa qilib uni kechirishim mumkin? Hozir o'zimdan o'zim qanaqa borib gapiraman deysiz-a? Ya'ni bu vaziyat boshqa, bu muammoli vaziyat bo'ladi. Bunaqa vaziyatda kimdir bilan tortishib qoldingiz. Xafa bo'ldingiz.
o'sha xafa bo'lgan odamni o'rniga o'zingizni qo'yib ko'ring. Mana shu odam bo'libdi, ko'ring, masalan, Dilnoza sizni xafa bo'lgan. Qani men Dilnoza bo'lib ko'ray-chi, qanaqa tushunar ekanman deng. Dilnozga Gulnoza nimalar dedi? Siz o'zingizga shuni singdirib ko'ring. To'g'ri gapirdingizmi, noto'g'ri gap, balki siz ham qattiq gapirib qo'ygandirsiz. Endi bu vaziyatni chekkadan qarang. Onangizning ko'zlari bilan qarang. Hozir onam ikkalamizni ko'rsa qanaqa fikr bildirardi. Ya'ni o'zingizning hayotingizda shunaqa odamlar bor-ku, ya'ni siz nima deydi, kumirsiz, bir havasiz keladigan insonlar bor-a, bu viz bo'lishi mumkin, bu yaxshi ko'rasiz-da, buvim hozir qanaqa qarar. Ya'ni vaziyatni hamma tomondan ko'rib chiqing. Shunda chiqib keladi. Ya'ni qarz ikki qo'ldan dedik, bu tarafdan ham, bu tarafdan ham ketgan. Mana vaziyatni tushunib olganingizdan keyin, ya'ni men ham qattiq ta'sir qilgan ekan unga ham degandan keyin gaplashib olasiz borib. Kelishuv. Mana shunda men shunaqa xafa bo'lib qoldim. Mana shu yerda mendan uzrgan so'ray o'tgan bo'lsa, meni kechir. Ya'ni men ham mana shu yerda xato qilibman. Endi sen mana shunaqa deding menga, o'sha menga tegib ketdi deb gaplashib olganingizdan keyin bu yechiladi o'zi. Agar shunda ham bu yechilmasa, agar siz tushunmasa, mayli tinch qo'ying odamni, biroz vaqt bering unga. Salom berib o'tib ketishingiz mumkin yoki endi bo'ladi har xil vaziyatlarda. Lekin ichingizda gina saqlamang. Siz o'zingiz uchun yechib oling, lekin u gina saqlab yurishi bu o'ziga zarar. Sizga zarar bo'lmasin. Ichingiz bab o'ylanib biroz kimdir bilan urushib o'ylanib yuraman, lekin o'sha insonga salom bersam ham gaplashib olmagansiz-da chunki. Gaplashib olmadingiz-ku haligi muammoni, yechib olmadingiz-ku, ko'rib chiqmadingiz-ku. Ko'rib chiqqanman, kechirim so'raganman. Hamma tomonlar bo'ldi. Agar siz kechirim so'ragan bo'lsangiz, ko'rib chiqqan bo'lsangiz, siz hamma vaziyatni ko'rgan bo'lsangiz, u gaplashgisi kelmayapti, bu uning tanlovi. Demak, u gaplashmayaptimi? U yosh bola pozitsiyasini o'ynayapti. Boladek xafa bo'lib olgan, kichkina bola. Xafa. Mayli bir birozdan keyin kichkina bola esidan chiqib qoladi, esidan chiqib qoladi, qo'ying, vaqt bering. Va uning xafaligi o'ziga zarar yetyapti, sizga emas. O'zini o'zi qiynayapti u odam. O'ziga o'zi xiyonat qilyapti, tanasini o'ziga azob berib, qiynab o'zini. Har ko'rganda bir esiga tushib ketib, shu vaziyat siz bilan bo'lgan vaziyat. O'zi umidsiz xohlamayapti demak-a? O'zi xohlamaydi. Unga tanlov, uni haqqi bor-ku endi gaplashgisi keladimi, yo'qmi? Ha, deb qo'yiring. Tashab qo'y. Asosiysi siz o'zingiz tarafdan qilinadigan vazifani qilib qo'ying. Ko'rib chiqing vaziyatni. Kechirim, gaplashib oling. Kechirim bo'lsa kechiram, ya'ni kechirdingizmi? Kechirdim seni deng. Va vaziyatni qo'yib yuboring. To'laqonli shunday qilgan payt o'ziga kelib qoladi darrov. Biz xafa bo'lishimiz, urushib qolib yig'lashimiz, buni hammasi kichkina bolaning ishi. Xuddi konfetini kimdir olib qo'ygan uni. Ha, endi shunday xafa bo'lib yotibsiz. Shunaqa vaziyatda. Katta odamlar xafa bo'lmaydi bir-biridan. Hatto ota-onamiz ham xafa bo'lishadi-ku, ular kichkina bolaning rolini o'ynaydi. Ya'ni er-xotin urushib qolishadi, nima o'zi gaplashmay yurishadi-ku arazlab. Ular kichkina bola, qarang, ikkalasi ham kichkina bolada, tumsirayadi, o'tib ketadi bir-biriga, nimadirlar deb qo'yadi, ya'ni chaqib qo'yadi. Bu hammasi bolachalanishi. Katta odamlar nima qiladi? O'tiradi, gaplashib oladi, hal qiladi. Siz shu bilan yashamoqchimisiz? Bo'ldi, hal qilish kerak buni. Oxirigacha chop ketish kerak. Ha. Biz nima qilamiz? Cho'zib yuraveramiz, bir hafta arazlab yuramiz, ikki hafta. Tushunarli. Mana deyarli odamlar uchun ular menga kelib gapirishi, bo'lmasa mani hayotim uchun qiziqish emas. Ular uchun o'zim kirishib ketsangiz, ya'ni ular ham sizga kirishib ketadi. O'shandagina hayotni biroz emas, anchagina o'zgartira olaman. O'zim yengil, oson. O'zimning hayotimni deyarli. Ha, siz og'irlashtirasiz-da bu narsani. Qiyinlashtirasiz. O'zi hamma qiyinchilikni o'zimiz yaratamiz. O'zimiz ana chuqurlashtirib tashlaymiz. O'zimiz bir nimalardan yasa, bir nimalar to'qib tashlaymiz. Lekin zarari o'zimiz ketadi. Zahar yutib olasiz-da, o'zingiz zaharlab yuraverasiz. Tushunarli. Tushundimki bu yerda men o'zgalarga zarar keltirib olmayman. Nima uchun bu? Nimaga men unaqa qilib olmayman degan maqsadda. Ya'ni to'g'irlashim kerak. Vaziyatni chuqurlashim kerak emas. Kelishdikmi? Xo'p. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Men ham juda xursandman. Agar savolingizga javob olgan bo'lsangiz, albatta, bu juda yaxshi. Rahmat, ko'p. Keyingi fursatlarda kutib qolamiz. Xo'p, salomat bo'lasiz. Rahmat.